1-iyun xalqaro bolalar kuni munosabati bilan Ichki ishlar vazirligi qorovul qo'shinlari harbiy qism ayol xodimalarining oila a'zolari o'rtasida ona va bola sog'lom bo'lsa oila baxtli jamiyat mustahkam shiori ostida ommaviy sport tadbiri bo'lib o'tdi. Tadbirni 1-batalyon komandiri kirish so'zi bilan ochib bergandan so'ng shartlarga navbat berildi. Musobaqada 5 nafar oila estafeta, uzunlikka sakrash, arg'imchoqda sakrash va ijodiy shartlar bo'yicha bellashdilar. İlk shartda har bir oila a'zolari birgalikda estafeta shartlarini bajardilar. İkinci shartda esa jamoa ishtirokchilarining barchasi uzunlikka sakrashdi hamda jarayonlar bellashuv hakamlarining ballari bilan baholanib bordi. Uchinchi shartda qatnashchilar bor imkoniyatlarini ishga solib belgilangan vaqt ichida arg'imchoqda ko'proq sakrashga urindilar. Eng qiziq jarayonlar esa 4-chi shartda boshlandi. Negaki shart qoidalariga ko'ra bolajonlar quloqchin taqqan onalarga turli buyumlar yoki jonzotlarni xatti-harakatlar bilan ko'rsatib berishlari kerak edi. So'nggi shartda esa bolajonlarning chaqqonligi hamda uy ishlarida onalarga qay darajada yordam berishi namoyon bo'ldi. Ushbu shartdan so'ng pozitiv ruhda o'tgan bellashuv yakunlandi va umumiy ballar hisoblandi. So'nggi natijalarga ko'ra 3-chi o'rin Yo'ldoshovalar, 2-chi o'rin Mirzayevalar va 1-chi o'rin Saidovalar oilasiga nasib etdi. G'olib jamoalarga qo'mondonlikning qimmatbaho sovg'alari topshirildi.